Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. 28 aprel 2026 yil Andijon viloyati Baliqchi tumanidan fermadan video tayyorlayapmiz akalar. O'zimizda sotiladigan juda ko'p sementallar bor, gibridlar bor, buzog'idan, qochmasidan, bo'g'ozidan, hammasidan bor akalar. Hozir hammasini tashqariga partiya qilib chiqarib, ularga ma'lumotlarini berib o'tamiz akalar. Imkon qadar narxlar yengil qilib qo'yiladi. Dastlabki xizmatlari muammo emas. Olaman degan odam telefon qilsa ish bitaveradi. O'n qaranglar. Kim qaraqasidan izlayib turgan bo'lsa, hammasidan bor. Yirik kadrda bir ko'rsatib qo'yapmiz. Hammasini ma'lumotlarni to'liq qilib yetkazib beramiz sizlarga. Faqat bittadan ayamay like bosib, kommentariyada chiroyli fikrlarni yozib qoldirib qo'yaverasizlar. Bunaqa rossiyskiy xonajillardan so'raganlarga, semental to'qochalardan so'raganlarga hammasidan bor akalar, katta kichigi. Hammasi sotilaveradi. Bolalar odam kelaverasizlar. Onu qaranglar, jupini. Ana biri-biridan go'zal. Xudo xolasa hammasini yeb ichishi, sog'ligi, hamma yo'g'i joyida. Qaytga borib olsam ekan, yaxshilarini, ishonchlisini deganlarga mana katta assortimentda har xillaridan bor akalar. Arzoni ham, qimmati ham bor. Eng muhimi hammasi boqishga arziydigan mollar. Juda ko'pchilik kelib ketadi, biladi. Haligi kuni oldingi videoda zayurlarimiz polni bo'shab ketdi. Bularda hammasi deyarli 95% yangi kelgan mollar. Yangi partiya. Videoni shoshilmasdan oxirigacha ko'rib, kimga qaysi biri ma'qul kelib qolsa, telefon qilib, kelib savdo qilaverasizlar. Xudo xolasa ulgurib qoldi degan narxlar bo'ladi. O'n qaranglar, buzoqchalarda, sutdan chiqqanlardan so'raganlarga ham o'ta go'zallaridan bor. Shoxli, shoxsizidan juda serob bugunga. Xo'p, akalar, yosh buzoqlardan boshlayveramiz. Video davomida kattalaridan ham bor. Birinchi o'rinda mol qilaman deganlarga kichkinalaridan. Eng yoshi 3 oylik, kattalari 6 oylik. Mana shu ikkita sementali buqacha. Mana to'ralar qorovlalari xunajin akalar. Qorovlarni suyadiganlarga to'rovi ham xunajin, qaranglar, bir-biridan farq qilmaydigan. Xudo xolasa zikr qilib olaman deganlarga bitta mana shu kichigi bor xolos. Qolganlari asosan 5-6 oylik. Bittasi 3 oylik, 3,5 oylik bo'lgandir. Bu ham 100% sutdan chiqqan. Yeb ichishi hamma yo'g'i joyida, oyoq qo'llari hamma narsasi butun. Bexijolat kelib ko'rib olaverasizlar. Onlaynda olaman deganlar bo'lsa ham shubhasiz akalar. Xudo xolasa mollar yugurib boradi uylarga. Bir joyga olaman deganga videoni cho'zmasdan narxlarni aytib ketaveramiz. Bir joyga olaman deganga kattasi-yu kichigi, ikkita buqa, 4 dona xunajini buzmasdan bir kampirlik bitta mashina bo'lib 25 milliondan kelib O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida muammosiz yetib boraveradi. Qo'yiq suyugiga 25 million O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor. Mashinani dastavkani muammo qilmaysizlar. Xudo xolasa ikkala buqani o'zidan puli chiqib, unuqlari sigir bo'lib foydaya qolib ketadigan. 25 milliondan keladi. Telefonda katta kichkina ko'rinib qolishi mumkin. Bir dona ashi yoshi bor xolos, lekin u ham gibrid to'yib o'sgan narsa. Mo'lari molib qo'ygan buzoqlikdan chiqib. Narxlari ham ko'rib turibsizlar, o'zingizlar yon atrofga ham bemalol solishtirib qo'yaverasizlar. Optim narxlar bo'ladi, faqat tanlab olaman deganlar bo'lsa, endi tanlashiga qarab 25 million tepasidagi buzoq ham bor, 25 million pastidagi buzoq ham bor. Bunaqasiga ham kelishilaveradi. Kimgadir ikkala buqa, kimgadir to'rala xunajin qiziq bo'lsa ham ajratib berilaveradi. Lekin bir joyga olaman deganga 25 milliondan O'zbekiston bo'ylab uyiga xudo xolasa bexijolat yetib boraveradi. Xo'p, mental buqalardan so'raganlarga kelib 3 dona tiniqlaridan. Bularni qisqa video qilib qo'ygandik, ma'lumotlarni bermagandik. Mana bugun to'liq qilib ma'lumotlarni beramiz akalar. Yoshlari 10 oylik, 11 oylik atrofida. Haqiqiy oq kiprik, oq tumshuq, bunlarda dog' yo'q, bexijolat zotga baqaveradigan. Ko'p yoshlari 10 oylik, 11 oylikda akalar. Ozgina baqib turib zotga bemalol ishlatsanglar bo'laveradigan. Ishqibozchilikka to'ndalik qilib boqaman degan odamga ham toza avstriyskisi.
O'zinglar sortini, sifatini, hamma yo'g'ini ko'rib turibsizlar. 100 mental buqalar. Yeb ichishi, sog'ligi, hamma yo'g'i xudo xolasa joyida. Kelib bemalol mana shu yerda tekshirib olsanglar ham bo'laveradi akalar. Orqalari o'ta kelishgan 4 son narsalar. Qaranglar. Zotga 100 ma'qul keladi. Ranglari ham o'ta oq kamidan. Uchovi ham to'qol. 10 tani o'rniga 3 ta tashlab qo'ysa, shu 10 tani foydasini beraveradigan buqalar. Xo'p, ularda uchovini bir joyga olaman deganga 37 milliondan ozginadan xayri bor. Ko'p emas lekin. O'zi naqd ko'rib turibsizlar, misol 30 million, 35 millionga kichkina bo'zak ham sotib qo'yishyapti. 37 milliondan kim olsa ozginadan xayri bor. Telefonda ko'ringandagida ancha a'lo holatda kelib ustida ko'rsanglar, rostdan talashadigan narx bo'lmabdi deysizlar. Buqani qaranglar, sortini. Sorti, sifati hamma yo'g'iga e'tibor berib boqadigan odamga cho'g' ham bebaho narsa. Xudo xolasa sog'lom mollar kelib hamma yo'g'ini o'zinglar ko'rib olaverasizlar. Onlayn olsanglar ham behijolat borganda xursand qiladigan buqalar. Mana qaranglar. Yana 1-2 oy yurib qolsa bemalol zotga yaraydigan qoladi. Holatda ko'rsatib qo'yapmiz. Hech birini pardozi yo'q, boshqasi yo'q. Qo'rada olib chiqib ma'lumotlarni berib qo'yamiz. Kelib ustida ko'rsalar yoqadigan, tashib ketadigan mollar emas. Xo'p, endi buqalar emas, menga xunajilaridan kerak deganlarga kerak. Narigi tomonda ham anchagina xunajim bor. Ularni ham tashqariga olib chiqib ko'rsatamiz. Xo'p, endi akalar bo'g'ozdan olaman deganlarga. Videoni boshidagi xunajillar ham xudo xolasa baxsa xuddi shunaqa sigir bo'ladi kelajak. Abrazisga shularni ko'rib olaverasizlar. Xo'p, bunisi 8 oylikdan o'tgan bo'g'oz. Kattasi 6 oylik. Kattasi 2-qoringa, bunisi 3-qoringa. Xudo xolasa 30 tadan sut beradigan sigirlar akalar. Holatlarni ko'rib turibsizlar. Bunisi yerga yaqin, lekin juda haligi yapalaq polvon sigirdan. Bunisi bo'yi 1.70 desak yolg'on bo'lib qoladi, lekin 60 dan balandligi ham aniq. Juda katta narsa. Katta fermalarga yoki xo'jalikka yaxshi sut beradigan bo'g'oz mollardan olaman. O'zim sigir qilaman, tug'dirib deganlarga behijolat ma'qul kelaveradi. Oyoq qo'llari, yelinlari hamma yo'g'i bus-butun. Yurish-turishlarini ko'ryapsizlar. Ichkaridan olib chiqib ko'rsatib qo'yapmiz. Videoda ko'ringandagidan ancha katta mollar to'g'risi. Qaranglar, jonivorlar lopillab turibdi. Olib ketib uyga o'rgatib, u yoq-yoq yilacha tug'ib beradi. Bunisi endi juda katta narsa. Sigirni ham o'ta yirigini boqadigan odamga mana shu mol behijolat ma'qul kelaveradigan. Yeb ichishi, sog'ligi hamma yo'g'i joyida, bo'g'ozligi naq. O'zi mollar bilinib turibdi. Jup olaman deganga, ikkovini bitta joyga olaman deganga 55 milliondan narx so'ralyapti. Xudo xolasa oz-moz kelishtirib ham berilaveradi. Tanlab olishga bo'lsa, bunisi qimmatroq bo'lib qoladi akalar. Bemalol kelib, yelinlarni, tuyoqlarni hamma yo'g'ini tekshirib olaverasizlar. Behijolat narsalar. Mana qaranglar molni. O'ta chiroylisda. Endi sheriklarni ajratib, tashqariga olib chiqqanimizga rosa o'ynaysiz kelyapti. Mana qaranglar. Qarang, yelinlar. Halicha yelin qo'zg'og'i yo'q. Agar yelin qo'zg'ab bezlab qolsa bular yorvoradi idish solishdi. Mol qilib olaman deganga 100 ma'qul kelaveradi. Kelib ustida ko'rsanglar, to'g'risi narxiga arziydigan mollar. Turishdi qaranglar. Sigirda haqiqatda yeriga. Xudo xolasa hamma joyi bus-butun. Xo'p, endi semental xunajillarimiz bor akalar. Oxirigacha kutganlarga o'ta go'zal xunajillar bor. Xunajillarni olib chiqamiz. Bu yog'i endi akalar buqaga tayyor xunajillar. Ketishdi qaranglar. Go'zallaridan 3 dona gibridi bor, 7 dona sementali bor. Hammasi bir-biridan chiroyli, kuchli mollar. Xudo xolasa firma qilaman deganlarga, optim xunajin izlaganlarga ma'qul kelaveradigan. Kattalari juda katta, ichida deyarli maydasi yo'q. Hammasi bir qo'rani mollari. Xudo xolasa
bir qo'ra qilib olaman degan odam bo'lsa, tayyor. Yeb ichishi, sog'ligi hamma yo'g'ini kelib ko'rib olaverasizlar. Xudo xolasa nuqsoni yo'q narsalar. 7 ta toza avstriyskiy simental xunajini, 3 dona simentalga xunajin. Hammasi buzoq. Birortasi ish buzmagan hali. Kattasi mana eng yoshi bir dona mana shu eng yoshi. Lekin bu ham o'ziga yarasha. Bunisi ham o'ziga yarasha. Agar o'zini adini ajratib ko'rsatadigan bo'lsa, bu ham katta narsa. Sorti, sifati, xudo xolasa qoni tozalari. Qarashni qaranglar. Biridan go'zal narsalar keladi. 10 dona. Bir joyga olaman degan odam bo'lsa, shuni olib kelib katta sigirlarni o'rniga bitta sigir qilib chiqaramiz endi xunajin deb izlaganlarga 45 milliondan O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor. Bir joyga 45 milliondan. Tanlab olishga o'ziga qarab plus minusi kelishaveradi akalar. Aytilgan narxlarda ham savdosi bor. Kelib molni ustida bitta ko'ringlar, keyin savdosi bo'laveradi. Xudo xolasa tiniq narsalar. Hammasi mahsulotga kelgan. Xudo xolasa hammasini olib sigir qo'ygan odam ham bir 10 yil mahsulotini oladigan. Faqat bugun emas, ertaga bularni ham ozgina mahsulotini, lekin bunaqa 10 tani bir joydan olish qiyinligini o'ylasak, xudo xolasa narxlar unaqa baland emas. Birinchi bolalaridan pul chiqib ketadigan xunajinlar. Bir-biridan kuchli. Endi tanlab olishga o'ziga qarab kelishib olaverasizlar. Bir joyga bo'lsa ishlar tez bitadi. O'zbekiston bo'ylab dastlabki ham qilib berilaveradi. Hammasi to'qol. Bemalol zagonga shuni borib qo'yib yuborsanglar ham bo'laveradi. Turishini qaranglar. Uncha novoslardan katta bular. Bo'ybastlari. Ustiga kelib ko'rsanglar, haqiqatda endi xunajin bilan xunajinda ham, mol bilan molda ham bir farqi bor. Molni molga taqqoslab bo'lmaydi. Juda chiroyli narsalar. Sortiga, sifatiga pul sanayman degan odamga tanlab chertib, firmada ham zo'rini boqadigan odamga hammasi behijolat ma'qul kelaveradi. Ichida birorta bo'lmaydigani yo'q. Sara terilgan xunajinlar. Xudo xolasa kelajagi bor. Uni gibridlarni ham ko'ryapsizlar. Uncha simentaldan kuchli. Mana akalar, kattasi yu kichigi bir joyga. Kichigi yo'q deyarli. Bir dona mana shu yoshroq bor xolos. Bu suyugiga 45 milliondan O'zbekiston bo'ylab yetib boraveradi. Kim qaydan ko'rayotgan bo'lsa, oldim shu mollar desa, muammosi yo'q akalar. Xo'p, ekranga nomerlar yozib qo'yamiz. Bemalol qaysi biri ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Bu xolasa mol olaman deb telefon qilgan odamga kerak, murosasi yengil qilib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar.